Assalomu alaykum. Hammalarga hurmatli va aziz mehmonlar. Mana shu sahnamiz markaziga Halima onajonimizni chaqirib berishlaringizni iltimos qilib qolamiz. Tulmasin hech ko'ngil. Hammasi borligingiz ona. Assalomu alaykum. Keling yaqinroq. Keldik biz. Mayli, bitta qarsaklar bilan qo'llab-quvvatlab turamiz aziz mehmonlarimiz. Assalomu alaykum yana bir bor. Yaxshimisiz Halima opa? Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Yaqinroq keling. Sizni bugungi shu konakunuz bilan, sizni bugungi tavallud ayyomingiz bilan tabriklash maqsadida millionlar muxlislarining qalbiga kirib kelayotgan mehribonimdan tabrik loyihasi sizni qarshingizda turganimizdan judayam xursandmiz. Bugungi shu konakuningiz muborak bo'lsin deb qolamiz. Anamızga hop soldu organ holda Halima opa hammaga beradigan savolimizni bugun sizga ham bermoqchimiz. Bugun tavallud ayyomingiz, xursandchilik kuningiz, yaxshi kunlaringizdan bir kuningiz, to'g'rimi? Bugungi mana shu tavallud ayyomimizga bizani jamoamiz a'zolari, loyihamiz ijodkorlarini kim taklif qildi deb o'ylaysiz? Kimning taklifi bilan? Kimning tashabbusi bilan hozir qarshingizda turibmiz? O'zlaringizdan eshitamiz. Kim sizni ko'proq yaxshi ko'radi? Qaysi oilangizda o'z ko'proq mehrlashasiz sizga? Hammasi yaxshi ko'radi meni. Kimlar masalan endi? Sizni yaxshi ko'radiganlarni ismlar bilan sanab beramizmi? Yo'q, hammasi ham yaxshi ko'radi. Sizni ham yaxshi ko'ramiz yangamni. Ko'proq yaxshi ko'radigan, ko'proq mehr ulashadigan, aloqada ajralib turadigan, yurakka yaqini. Farzandlar. Nechta farzandingiz bor? Ikkita farzand. Kimlar endi farzandlarni ismlari bilan sanab beramiz? Kattalardan boshlaymiz mayli. Sarnoz opa. Gulzoda. Ikkita farzand. Bittalarini tanlab olamizmi? Qaysi birlari qarang. Alohida bo'lib ajralib turibdilar. Onajonlarni ko'proq yaxshi ko'radiganlari qaysi? Mani kelinim. Qizlarim yaxshi ko'radi, lekin kelinim boshqacha. Xo'p, endi bittalarini tanlab olamiz. Farzandlarni tanlab. Hammasi yaxshi ko'radi. Farzandlarni, yaqinlarni hozir aytganimizdek bir-birlaridan ayirib bo'lmaydi, to'g'rimi? Bugungi mana shu tavallud ayyomimizga bizani jamoamiz a'zolaridan hozir ismlarini sanab o'tgan barcha farzandlaringizga taklif qilishgan bitta qarsak chalib qo'yamiz farzandlardan tayyorlagan surprizlarga. Sizlaringiz yaxshi kunlar, mana keldi onam hammasi. Bugun onajonimizni tug'ilgan kunlar, bugun onajonimizni shukrona kunlari, yaxshi kunlardan bir kunlar. Bugungi mana shu tavallud ayyomlarida biz farzandlarni onajonimizga bir kunlik rahmatimizni yetkazib, kayfiyatlarini ko'taringlar, yaxshi ko'rishimizni aytinglar, ko'proq quvonch ulashinglar. Onajonimiz uchun hamma narsaga tayyormiz. Biz farzandlarni duo qilishdan charchamasalar, biz ham ularga mana shunaqa surpriz, kayfiyat ulashishdan charchamaymiz deb aytdilar. Xursandmisiz Halima opa? Xursand. Kayfiyat ozgina ko'tarildimi bizani komandamiz kelgandan keyin? Bugun ertalab soat nechida uyg'ondingiz? Uyqudan. 4:30. 4:30da uyg'ondingiz. Qarang, hammamizni yaxshi kunlarimiz yaqinlashdi. Misol uchun keyin yangi yil bayramini nishonlaymiz. Ertaga yoki bugun tug'ilgan kunini nishonlaymiz deb hammamizni hayrimizdan o'tadi, to'g'rimi? Sizni hayringizdan bugun nima narsalar o'tdi? Bugungi tug'ilgan kun qanaqa bo'ladi deb o'ylagandingiz? Uyqudan uyg'ongandan keyin. Eng quvonchli kun bo'lsa kerak deb o'ylardim. Yana nima narsalar o'ylaysiz bugun? Xursandmisiz asosiysi? Xursand. Bugun biz ham bir narsadan xursand bo'ldik. Qarang, mehribon farzandlar, kuyovlar, kelinlar tomonidan onajonlarga shunday mehr ko'rsatilibdi. Farzandlar tomonidan onajonlarga shunday bir e'tibor ko'rsatilgan ekan. Bundan buyog'iga hozir ismlarini sanab o'tgan barcha farzandlarimiz bilan faxrlanib yurishimiz kerak. Doimo mag'rurlanib yurishimiz kerak.
Tunlarım bedo bilib aytgan Allohlarimizga turmush o'rtog'im bilan birgalikda halol lo'qmat berib farzandlarimiz yesin, farzandlarimiz kiysin. Mana shu farzandlarimiz xalqimizga bir kerakli inson bo'lsin deb niyat qilib farzandlarni katta qilib siz bugun farzandlarimni niyat qilishdi. Onajonimizni bugungi tanqolat ayyomlarida bizni faqatgina bir kuni rahmatimiz deb qilsangiz, biz farzandlarga bosh qo'rsa kerak emas. Onajonimiz hayotlari shirin bo'lsin, kelgusi hayotlari doimo totli bo'lsin. Bahor faslida, yoz faslida, kuz faslida doimo ochilib yursinlar deb farzandlar tomonidan ajoyib guldastor kelganmiz. Ushbu guldastorimizga ham uchgacha sanab tabriklarimizni topshirib qo'yamiz. Maylimi? 1 2 3 Tabriklaymiz! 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 Rahmat. Salomat ay. Keling yaqinroq. Assalomu alaykum. Keldik biz. Assalomu alaykum. Salomat yaxshimisiz? Keling bu tomondan. Qanday kayfiyatlar? Bugun farzandlarimiz boshchiligida onajonimizni xursand qilib, jamoamiz orqali ozgina kayfiyatlarni ko'tarishga harakat qilib ko'rdik. Biz farzandlar o'zimizdan o'zimiz darrov katta bo'lib qolmaymiz. Qancha mehnatlar, qancha mashaqqatlar, sinovlar evaziga farzandlar katta bo'lishadi. Ruxsat bersangiz, birinchi samimiy tilaklarni sizdan eshitmoqchimiz. Qaysgandan bilan bugun turmush o'rtog'ingizni tabriklab, xursand qilamiz. Mikrofonimizga. Yana eshitamiz bugun tabrik. Qachondan aytilmagan gaplar bo'ldi salomotda. Rahmat. Ruxsat bersangiz sizga bitta savol bermoqchiman. Qaqa. Oxirgi marta qachon o'zlariga qarab onasi seni yaxshi ko'raman deb aytdingiz? Qachon? Shu yaqin orada. Har doim aytasiz. Bugun biz sizdan shu gapni yana eshitmoqchimiz. O'zlariga qarab onasi seni yaxshi ko'raman deb aytamiz bugun salomotda. O'zlariga qarab bola namoz aytdik. Bu tomondan mahalla rais bilan bu tomondan uchastkoy kelsin. Nima shovqin bo'lyapti deb. Eshitilmadi. Mayli. Biz undaladik barobar shu gapni eshitishga. Rahmat. Bittagina alohida qarsak chalib qo'yamiz bildirilgan ajoyib tilaklarga. Shu bilan birgalikda farzandlardan ham bugun ajoyib tilaklar eshitamiz. Sarmiz opa, marhamat. Mikrofonimizga. Bugun sizdan qaysi gaplarni eshitamiz? Qaysi gaplar bilan bugun jannatingiz, onajoningizni tabriklab o'zimizni rahmatimizni aytib qo'yamiz. Yig'lamasdan lekin. Mayli, xushor bo'lib qo'yamiz, qarsak chalib qo'yamiz, sizni yaxshi ko'raman deb aytgan tilaklariga. Rahmat. Gulzora podanam bugun ajib tilaklar bilan onajonimizdan xursand qilib qo'yamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hammalar xush kelibsizlar. Onajonim tug'ilgan kunlari ekan, unga qiziqsizlar. Bunaqa tug'ilgan kunlarni ko'pini ko'rsinlar. Doim boshimizga sog' bo'lsinlar. Dadam bilan onam doim birga yashasinlar. Bunaqa tug'ilgan kunlarni ko'pini ko'rib, darsimni o'qisinlar. Sizlarga ham rahmat kelganlaringizga xush kelibsizlar, hammalar. Onajon sizni yaxshi ko'raman deb aytamizmi bugun? Qarsakar deydimi onajon sizni yaxshi ko'raman deb aytgan gaplar bugun ushbu xonadonda halima onajonimizning tavbori ayollari xursandchilik kunlari yaxshi kunlardan bir kunlar ekan ruxsatlaringiz bilan hurmatli va azmi xolamizdan ham tabrik eshitmoqchimiz. Kelinglar marhamat. Boya kelganimizda kelinlari qaysi bular kelinlari? Kelinlar. Assalomu alaykum. Marhamat. Sizdan ham bugun ajoyib tilaklar bilan oyijonimizni tabriklab xursand qilib qo'yamiz. Xudoyingizdan tabriklayman, umringiz uzoq bo'lsin. Mayli, olqishlab qo'yamiz. Kelinglar, aziz mehmonlarimizdan ham tabrik eshitishda davom etamiz. Oila a'zolar, qarindoshlar, qo'shnijonlar, assalomu alaykum hammalarga. Kelinglar marhamat. Ana ukasi ham tabriklasin bizni. Marhamat. Nevara? Tabriklang bizni. Marhamat. Bibijonni tabriklang.
Ana katta. Bujon tabriklayman deb qo'ying. Ana birisi. Sizni yaxshi ko'raman deb aytamizmi? Mikrofonga aytamiz, balon ovozda aytamiz. Sizni yaxshi ko'raman deb. Yaxshi ko'raman. Eshitilmadi? Mana bitta qarsak chalib qo'yamiz. Kelinglar, yaqinlarimizdan tabrik eshitishda davom etamiz. Siz qaysi tomondan qarindosh? Xudo. Xudo. Keling, yaqinroq. Marhamat, bering mikrofoningizni. Marhamat, boricha eshitamiz. Boricha. Assalomu alaykum. Yaxshi. Bugun qadam paradigan Qodajon sizni yaxshi ko'raman deb quchoqlab qo'yamiz bugun. O'zlariga qarab aytamiz, qarang. Mana qarsak chalib qo'yamiz. Kelinglar, yaqinlardan tabrik eshitsa davom etamiz. Aziz mehmonlar, kimlar kelishgan bugun tug'ilgan kunga? Bu tomonda, bu tomonda. Kelinglar, qo'shnilar. Hovli oma qo'shni degan. Kelinglar, qo'shnilar shu vaqtda bilinishi kerak. Kelinglar, uyarmanglar. Fizikadan, matematikadan savol bermaymiz. Ajoyib tabriklar bilan bugun tabriklab qo'yamiz. Kelinglar, marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Uning teng qiymati o'zi qayda bor? Yoz o'qish, qishlar, kuzlar bitajak. Umr bir berilgan, qaytmaslik takror. Ana shu qaytmas umrda yangaman bo'yim. Ana salomatlardan qo'y shaqarib, to'ying o'ynab kulgursinlar. Mana olqishlab qo'yamiz. Rahmat. Bering bu tomonga, qo'shnimizga beramiz. Ya, o'xshayam xudo. Xudolar. Xudomi? Marhamat. Mayli, olqishlab qo'yamiz. Hech kim qo'l ketmadimi oilangizlar? Bu tomondan mehmonlar. Biz syomkasini tashlab beramiz. Keling. Keling, xolajon. Mana syomkasini sizga tashlab beramiz. Keling. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Siz qaysi tomondan qarindosh? Tomondan qo'shnimman. Bu tom qaysi daroza? Mana oq daroza. Oq daroza. Bo'ldi. Kelamiz. Keling, yaqinroq. Marhamat. Sizdan ham bugun tabrikni zo'r eshitishimiz kerak. Marhamat. Rahmat. Rahmat. Qarsak chalib qo'yamiz qo'shnilarning tilaklariga. Keling, xolajon, assalomu alaykum. Marhamat. Siz ham qo'shnilardanmi? Ha, qo'shnilar. Qaysidan o'zlar? Boramiz hozir. Ha, mayli. Mayli. Assalomu alaykum. Mayli, barimizga ham bosib qo'yamiz. Qarsaklar bilan qo'llab-quvvatlab turamiz. O'ringa kelinglar. Keling. Malika bilan oxiriga boramiz. Assalomu alaykum. Amarasiz shirsizlar. Yangi to'y sovg'ing, qolgan kunlaringiz muborak bo'lsin. Salom akam bilan uzoq umr ko'ring. Ikkita farzandingiz husrini ko'ring. Navira, Aviralar, Chaviralar tayiga qo'ling. Onam 46 yoshga dunyodan o'tganlar, men onam deganman sizni. Qo'shimizga qo'sh keling,
Sizni juda yaxshi ko'raman. Shu uchun ham har kun men sizga kelaman. Mayli, xushola bang qo'yamiz. Qarsanglar bilan qo'llab-quvvatlab turamiz. Marhamat. Siz ham qo'yishna? Mayli, darvozani so'ramaymiz. Piyanajon, tug'ilgan kunlaringiz muborak bo'lsin. Uyim nomimdan, nafaqat ana shu kuchamiz nomidan, ana ukam, o'g'il singlimni nomidan tabriklayman. Ammo vaqtini farzandlar, salom akam qo'shlarga xush kelib, yaxshi kunlar kutib yursin. Doim sizlar xizmatga beraylik. Yana bir bora tabriklayman. Mayli, olqishlab qo'yamiz qo'shnilarimizni ajoyib bildirilgan tilaklariga. Xursandsiz, Xayrom aka? Nima gaplaringiz bor farzandlaringizga? Farzandlaringiz nima gaplaringiz bor? Farzandlarim doim sog' bo'lsin. Xonadonlar doim tinch bo'lsin. Yana. Ularimizni yaxshi ko'raman. Rahmat. Mikrofoningizni berasiz endi. Hozir aytganimizdek, farzandlarni duo qilishdan charchamasalaringiz, bularam sizlarga mana shunaqa surpriz. Quvonch, kayfiyat ulashishdan hech qachon charchamaylar. Shu bilan birgalikda farzandlaringiz, qizlaringiz ko'pchilik bilmaydigan siz haqingizdagi bir sirni ochib bizning komandamizga. Nima sir bo'lishi mumkin deb o'ylaysiz? Qo'shnilarga ham qiziqda baribir bu. Nima sir bo'lishi mumkin? Qizlaringiz bilanda, mana bu yoqda tog'im bilanda, keyin men bilan. Nima sir bo'lishi mumkin? O'ylab ko'ramiz. Men qizlarga qaramanglar, aytib qo'yadi ular. Farzandlarimiz aytishdiki, onajonimiz ajoyib chiroylar, raqsga tushadilar dedilar, mana shu edi sirimiz. Siz bilan raqsga tushish uchun maxsus ikkita ayiq polonlarimiz olib kelganmiz, bir-birimizdan chiroyli. Qaysi ashulaga siz bo'lishingizda mazza qilib raqsga tushamiz bugun? Qaysi ashulaga? Gullarni olinglar qizlar. Qaysi ashulani mazza qilib eshitasiz? Qaysi ashulaga mazza qilib raqsga tushamiz bugun? Bormi sizda taklif?